بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin etrafıdaki ayollar mavzusudaki türküm suhbetlerimizin navbettegisini başlayımız. Bu suhbet Habibimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Hadice anamızdan keyin uylangan ayollara taqvodor, o'ta hayoli, ibodatli ummuhotul mu'minin sharafiga musharraf bo'lgan zot Savda binti Zam'a radhiyallohu anha haqlarida bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning atroflarida Alloh subhanahu va taoloning irodasini joriy qila oladigan Nabi sallallohu alayhi va sallamga munosib loyiq bo'lgan zotlarni Haq subhanahu va taolo o'zining irodasi bilan yaratdi. Ular Nabi sallallohu alayhi va sallamning yonlarida bo'lish, u zotga iymon keltirish, u zotga keltirgan iymonlari asosida amali solihlar qilish va to qiyomatga qadar keladigan musulmonman degan ummatga ibrat bo'larlik maqomni ya'ni amalga oshirishdi. Bu vazifani Haq subhanahu va taoloning irodasi o'laroq amalga oshirishdi. Savda binti Zam'a radhiyallohu anha payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ikkinchi ayollari hisoblanadi. Bu zot Nabi sallallohu alayhi va sallamga u zotning nubuvvatlarining 10-chi yilida turmushga chiqqanlar. Aslan avvalgi turmush o'rtoqlari Sukron yoki Sakron degan sahoba radhiyallohu anhu bo'lganlar. U zot vafot topganlaridan keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Havla binti Hizam radhiyallohu anha taklif qilganlar va shu taklif orqali turmushga chiqqanlar. Nasablari otalari Zam'a ibn Qays ibn Abd Abdwud ibn Nasr al-Amiri al-Qurayshi bo'lganlar. Omiriylardan, ya'ni Qurayshiyning Quraysh qabilasining omiri batnidan bo'lganlar. Onalarining otlari Ash-Shammus bint Qays ibn Amr ibn Zayd ibn Labid deb nomlangan ekan. Nasablari shu nasabga borgan. Birinchi turmush o'rtoqlari Sakron ibn Amr bo'lgan, ikkinchi turmush o'rtoqlari Nabiy sallallohu alayhi va sallam bo'lganlar. Zam'aning bitta akalari bo'lgan Malik ibn Zam'a birinchi musulmon bo'lgan zotlardan. Bu kishi ham Habashistonga hijrat qilgan ilk musulmonlardan hisoblanganlar. Habashistonga ko'pchiligimiz bilamiz, Makka mukarramada payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga iymon keltirgan jamoaning ojizligi, qullar, ayollar u qadar hayotda ishi yurishmagan odamlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga iymon keltirganlari uchun Makka mushriklari tomonidan tazyiqqa uchrashgan. Makka mushriklari Nabiy sallallohu alayhi va sallamning atrofidagi musulmonlarga ko'p tazyiq o'tkazishgan, o'zini o'zi himoya qila olmaydiganlarga tazyiq ko'proq bo'lgan. Ba'zi obro'li oilalar, xususan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zlari Quraysh ichida obro' jihatidan, nasab jihatidan, e'tibor jihatidan kuchli, quvvatli ega, quvvatga ega bo'lganlar va u zotni
Qurayshning eng katta zodagonlarining orasida bo'lgan Abu Tolib kabi odamlar himoya qilganlar. Shu sababdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga boshqa o'zini himoya qila olmaydiganlar kabi azor yetkaza olishmagan. Yetkazishgan, lekin u qadar emas. O'zlarini himoya qila olganlar, himoya qiladigan atroflarida ansorlari bo'lgan, ya'ni o'sha davrlarda ham. Hawla binti Sauda binti Zam'a radhiyallohu anha ilk musulmon bo'lgan zotlardan bo'lganlar. Musulmon bo'lishlariga birinchi turmush o'rtoqlari sabab bo'lgan. Sakron ibn Amr sabab bo'lgan, birinchi sabiqun deyiladi islomda, ilk birinchi musulmon bo'lgan zotlardan bo'lganlar va o'zlari Nabiy sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga kelib bay'at berganlar, musulmon bo'lganlar va shu bay'at asosida islomlariga amal qilib yashab turganlar. Va kunlar og'irlashgan sari, sharoit juda qiyinlashgan sari Nabiy sallallohu alayhi va sallam ma'lum bir jamoaga, Habash yurtiga borib hijrat qilishlikni taklif qilganlar. Chunki deganlar, Habashistonda adolatli podshoh bor. Bu podshohni oldiga boringlar, inshaalloh bu podshoh sizlarga zulm yetkazdirib qo'ymaydi deganlar. Shunda adashmasam 83 ta erkak kishi, 19 ta ayol kishi Habashistonga hijrat qilishgan. O'sha 83 ta erkak kishining ichida Ja'far ibn Abu Tolib borlar va bu Zam'aning avvalgi eri ham bor. Sakron ibn Amr bor va Zam'a ham borlar. Ular ham birga hijrat qilishgan. Akalarim Molik ibn Zam'a dedik. Molik ibn Zam'a mina sabiqin al-awwalin, birinchi musulmon bo'lgan zotlardan bo'ladi. Bu kishi ham o'sha hijratda singillar bilan birga bo'lganlar. Aka singil va pochchalar bilan birga hijrat qilishgan. Bu Habashistonga ikkinchi hijratda. Akalarining ham ayollari Umayra binti Sa'di, u ham hijrat qilgan Habashistonda, bir oz bu mushriklarning zulmidan qutulib o'sha joyda yashashgan. Ukalari o'sha Molik ibn Zam'aning ortidan farzand qolmagan ekan. Molik ibn Zam'a Ja'far ibn Abu Tolib bilan birga o'sha eng oxiri Madinaga hijrat qilgan zotlardan bo'lgan. Yana bitta akalari bor ekan, Abd ibn Zam'a. Bu endi musulmon bo'lmagan ekan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam uni singillariga uylangunga qadar Nabiy sallallohu alayhi va sallam Zam'aga uylanganlarida u musulmon bo'lmagan akasi Abd ibn Zam'a ko'chaga chiqib olib boshlariga turpos sepgan ekan. Voydot, meni singlimmi bu buzg'uncha ovoldi deb. Xullas, har zamonda, har davrda haq ahliga qarshi bo'ladigan bir toifaning ishini qilgan ekan. Keyinchalik musulmon bo'lgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Zam'ani nikohlariga olganlarida to'polon janjal qilib, keyin musulmon bo'lgandan keyin aytgan ekanki, Nabiy sallallohu alayhi va sallam savdoga singlimga uylanganda boshimga turpoq sepib yig'laganlarimni eslasam, g'irt jinni bo'lgan ekanman, deb keyinchalik bu rivoyatni o'zi aytib bergan ekan. Saudaning birinchi turmush o'rtog'i Sakron ibn Amr dedik. Bu Sakron ibn Amr Savdoning, ya'ni Sauda binti Zam'a radhiyallohu anha ummul mu'minin maqomiga erishgan, bizning barcha mu'minlarning onasi hisoblangan Saudaning birinchi turmush o'rtog'i amakisining o'g'li bo'lgan. Ya'ni amakisining o'g'liga turmushga berishgan. Undan Abdulloh nomli farzand ko'rgan ekan, birinchi farzandi Abdulloh. Yana ba'zi rivoyatlar bor, 6 taga yaqin farzandi bo'lgan Savdoni radhiyallohu anho. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning oldilariga shu Sakron olib borgan Zam'ani, onamizni Sakron olib borgan. U kishi
kelib payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga iymon keltirishgan birgalikda va bay'at bergan. Bay'at degani Nabiy sallallohu alayhi va sallam dastlab musulmon bo'lgan zotlardan bay'at olganlar. Bay'at o'sha bayning ma'nosiga o'xshaydi, savdolashganlar. Qanaqa savdolashish? Aytganlarki, Allohga shirk keltirmaysan, zino qilmaysan, odam o'ldirmaysan, yosh bolalarni rizqingdan qo'rqib ko'mmaysan, shunga o'xshagan bay'atlarni olib yolg'on gapirmaysan, ota-onangga oq bo'lmaysan, buning evaziga senga jannat va'da qilaman degan bay'atlarni olganlar. Shu bay'atlardan biriga, demak, Savdo binti Zam'a radhiyallohu anha dastlabki turmushida kelgan ekan va bay'atni qilgan ekan. O'sha bay'atdan keyin ular musulmon bo'lgandan keyin mushriklarning shiddati ko'payib ketganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, "Law kharajtum ila ardil habashati, Habash arziga yeriga chiqsanglar bo'lmaydimi? Fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad." U yerda shunday podshoh bor, Habash podshohini aytyaptilar. Hali musulmon emas u. Habash podshohini aytyaptilarki, o'sha joyda shunday bir podshoh bor, uning oldida hech kimga zulm qilinmaydi, deyaptilar. O'sha yerga chiqsanglar bo'lmaydimi dedilar va Sakron savdo bilan birga, demak, Habash yurtiga hijrat qilib chiqib ketishdi. Bu ikkinchi hijrat haqida gap. Birinchi hijrat haqida ham bor. Inshaalloh unga ham suhbatimiz davomida kelamiz. Alloh nasib qilsa Habashistonga hijrat mavzulari bir marta bo'lgani, ortada siyosiy aldovlar bo'lgani, keyin ikkinchi marta hijrat bo'lganligi to'g'risida alohida yana suhbatlarimizda kengaytiramiz. Sakronning ya'ni xo'jayini, ya'ni savdoning turmush o'rtog'i, birinchi turmush o'rtog'i Sakronning Habash yurtida vafot topganligi to'g'risida rivoyatlar bor. Ibn Ishoq bilan Muhammad ibn Umar tarixiy bilim egalari bo'lgan zotlar aytgan ekanlarki, Sakron Makkaga kelib qaytib kelib shu yerda vafot topgan. Hijratdan oldin Madina, ya'ni hijratdan oldin Makkaga qaytib kelgan va o'sha hali hijrat bo'lmasdan oldin Madinaga kelib, Madinada vafot topdi degan ekanlar. Demak, uning vafoti to'g'risida ixtiloflar bor ekan. Ibn Abbosdan bir ajoyib rivoyat bor. Bu rivoyat shu savdo haqlarida bir ikki xil, uch xil turuq bor ekan, men qidirib topganim. Shu turuq hadislarning Ibn Abbosning rivoyatidagi hadisda aytadilarki, bir kuni Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ya'ni Nabiy sallallohu alayhi va sallamning Savdo binti Zam'aga uylanishlari to'g'risida tush ko'radilar. Tushlarini kelib Sakronga, erlariga, birinchi turmushdagi erlariga aytadilar. Shunaqa tush ko'rdim. Qanaqa tush ko'rding desalar, tushimda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rdim, menga qarab yurib kelyaptilar. Hatto kelib mening bo'ynimga o'tirdilar, ya'ni bo'ynimdan bosdilar debdilar tushdi. Deganda, rostdan shu tushni ko'rdingmi dedilar Sakron xo'jayinlari. Ha, shu tushni ko'rdim. Deganlarida, agar tushing ro'yobga chiqadigan bo'lsa, meni o'limim yaqinlashib qopti. Tez kunda men vafot topaman ekan, Nabiy sallallohu alayhi va sallam senga uylanadilar degan ekan. Yana Hisham, yana boshqa rivoyatda aytiladi, Savdo tushlarida oyni ko'radilar. Oy kelib, u kishining qo'ynilariga kirib oladi. Keyin buni turib, xo'jayini o'sha birinchi turmush o'rtog'iga, Sakronga aytadi. Tushimda oy kelib, ichimga kirib oldi deganda, agar tushing rost bo'lsa, men vafot topar ekanman yaqin o'rtada. Keyin senga Rasululloh sovchi bo'ladilar, unga uzoqqa turmushga chiqatgansan deydilar. Haqiqatda shu voqea sodir bo'ladi. Xadija radhiyallohu anha vafot topganlaridan keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning uylari kemtik bo'lib qoldi. Ya'ni bo'ydoqning uyi bo'lib qoldi. Uyda farzandlar bor, Fatima yosh,
ayol endi dunyodan o'tib ketdi. Nabi sallallohu alayhi vasallamning hollarini ko'rgan Havla binti Hakim radhiyallohu anha kelib aytgan ekanlarki, bu Havla binti Hakim Usmon ibn Maz'un degan sahobaning ayollari. Bu bir ayol bilan kelib Nabi sallallohu alayhi vasallamga, ey Allohning rasuli, uyingizda biroz kemtiklik bor, ya'ni ayol yetishmayapti, uylanmaysizmi degan ekan. U Havla binti Hakimning yonidagi ayol Savdo binti Zam'a bilan birgalikda hijrat qilgan ayol, Savdoning dugonalaridan ekan. Shu uyingizga bitta Qadijadan keyin ayol kerak deganda, kimni taklif qilasan degan ekanlar. Kim taklif qilyapsan deganda, agar xohlasangiz sayyib bor, ya'ni juvon bor, tanlasangiz qiz bor. Xohlasangiz qizni, xohlasangiz juvonni oling. Deganda qiz kim, juvon kim deb so'ragan ekanlar. Qiz bu sizni o'zingizni yaxshi ko'rgan Abu Bakrning qizi. Juvon Savdo binti Zam'a degan ekanlar. Mana shu rivoyatni ham bir qancha turuqlari bor, bir qancha ko'rinishlari bor. Ba'zisida Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlari rivoyatlarda bor. Aytgan ekanlarki, bu Fatima yosh, Fatimaga endi yana bitta yosh qizni olsam, qarashlikka qiynalib qoladi, uyning ishlariga, qarashlikka, tartib, intizomga, tozalik, boshqa hamma ishlarga, uy ishlariga shu savdo ma'qul ko'rindi deb savdoni aytgan ekanlar va savdo kelib Nabiy sallallohu alayhi vasallamga nikohlanganlar, Rasululloh unga sovchi bo'lganlar. Ba'zilar aytadiki, boshqa yana rivoyatlar ham bor. Savdo kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'zlarini taklif qilganlar, meni olasizmi deganlar. Savdoga Havlaning o'zi sovchi bo'lganligi ham bor ekan rivoyatda. Taklif qilgan ayolning o'zi borib, savdoni sovchilikka so'ragan, Nabi sallallohu alayhi vasallamga so'ragan. Demak, savdoning iddasi tugagandan keyin Nabi sallallohu alayhi vasallamning oldilariga o'zlari kelib, yana bitta rivoyat bu. Men sizga o'zimni topshirsam deganda Nabi sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, qavmingdan birorta odamga buyur, seni menga kelib nikohlasin. Ya'ni vali ma'nosida bir odamni vakil qilish ma'nosida aytgan ekanlar. Shunda Xotib ibn Amr, Sakronning akasi, Xotib ibn Amr kelib u kishini nikohlagan ekan. Ya'ni oila masalalari, nikoh masalalariga aralashgan ekan, u kishini o'zlariga olganlar. Savdo radhiyallohu anha jasadlari, jussalari biroz kengroq, boshqa ayollaridan ko'ra suyakliroq, urunishga tez chaqqon harakat qilishlikka biroz qiynalar ekanlar. Oila ishlariga, tartib, bu narsalarga eng ma'qul ayol hisoblangan ekanlar. Oysha onamiz juda hurmat qilganlar. Oysha onamiz shu Savdo binti Zam'a radhiyallohu anhoni boshqa kundoshlaridan ko'ra yaxshi ko'rganlar. Uni sababi ham bor. U sabablardan biri, yoshlari biroz o'tib qolgandan keyin o'zlarining kechalarini, o'zlarining tunlarini Oysha onamizga sovg'a qilganlar. Va Oysha onamizdan bir qancha maqtov gaplari bor. Tartib ma'nosida, oila tutum ma'nosida savdoga o'xshagani yo'q deganlar. Yana bir boshqa rivoyat aytadilar, Oysha onamiz aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning ayollari yig'ilib bir kuni Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan so'radik, ey Allohning rasuli, sizga sizning ortingizdan eng yaqin bo'lgan va sizga eng birinchi ilhoq yetishadigan odam kim deganda, eng qo'li uzuni degan ekanlar. Shunda Oysha onamiz aytadilarki, biz ayollar kimni qo'li uzun, kimni qo'li uzun qilib bir ziro, bir cho'pakni olib o'lchab ko'rdik. Hammamizkidan Zaynab qo'li uzun chiqdi.
shu Zaynab bo'lsa kerak deb yurdik, lekin bildikki, bu savdoga nasib qildi. Savdo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ilk yetishganlardan bo'ldi. Keyin bilsak, Rasululloh u qo'lning uzunligini emas, sadaqotga ko'proq, ihsonga ko'proq e'tibor qaratib gapirgan ekanlar. Ya'ni Savdo binti Zam'aning bitta chiroyli xususiyatlaridan biri shu qo'llariga tushgan sadaqotlarni tez tarqatib olar ekanlar. Ba'zi misollar bor. Hazrati Umar radhiyallohu anhu juda ko'p miqdorda g'animatdan pul jo'natib yuborganlar. O'sha kunni o'zida yo tarqatib yuborganlarini rivoyati bor. Yana ba'zi gaplar bor ekan. Savdo binti Zam'aning radhiyallohu anho Nabiy sallallohu alayhi vasallam taloq qilganlari yoki endi bo'shanaman, bo'sha deb taloq qilaman degan ma'nolari kelib chiqib qolgan paytida u kishi kelib, meni taloq qilmang. Yaxshisi siz bilan nikohingizda qolsam-da, qiyomatda shu sizning juftingiz sifatida tirilishni xohlayman. Men o'zimning kechamni kunduzimni Oyishaga hadiya qilaman, Oyisha mahbubangizga deganlaridan keyin Nisa surasidagi ushbu oyat nozil bo'ldi degan mufassirlarimiz bor ekan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va inimra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima ay yusliha baynahuma sulha. Agar ayol o'zining eridan nushuz yoki i'rozni xataridan qo'rqsa, ya'ni eriga itoat qila olmay qolishlikdan qo'rqsa, eriga gap qaytarib qo'yishlikdan qo'rqsa, u orani o'zaro sulhga, ya'ni bo'pti palonchining ayoliga o'zining haqqini berish, fistonchidan o'zining haqqini kechishga o'xshagan sulh masalasini eri bilan gaplashsa bo'ladi degan ma'nodagi oyatni Alloh taolo nozil qilgan deyishgan ekan. Bu oyat ajoyib bir oyat. Shu oyatning yuqoriroqida, teparoqda ayollar bilan ayollar agar erkaklarga nushuz qilsa, ya'ni gap qaytarsa, aytganini qilmasa, shariatga muvofiq chegarada haddida turmaydigan bo'lsa, erkak o'sha ayolga nisbatan nasihat qilishi, nasihatga ko'nmasa, to'shagini alohida qilib yotishligi, unga ham ko'nmaydigan bo'lsa, urush to'g'risida biroz o'sha jarohat yetkazmaydigan, ko'kartirmaydigan qilib biroz turtib qo'yishligi, bu ham bo'lmaydigan bo'lsa, uning yaqinlaridan vakillar chaqirib, o'zining yaqinlari bilan o'tirib gaplashib bu mavzuni hal qilishiga erkakka ruxsat beriladi. Bu ruxsatlar ichida qarang, biroz urush ma'nosi ham bor. Lekin ayollarga nisbatan bu masala kelsa, ayol erkak bilan o'rtasidan kelishmovchilik bo'lib qolsa, ayol taraf nima qiladi desa, as-sulhu xoyir deydi Alloh taolo. Sulh qilishsin deydi, kelishsin deydi. Ayol kishi hech qachon erkakka qo'l ko'tarib, erkakka sakrab, erkakni boshiga balo bo'lishlik mavzusiga yurmaydi. Chunki ayolning jannatga kirishi mumkin bo'lgan sabablardan bittasi erini rozi qilishlik. Erini rozi qilmagan ayol jannatga kira olmaydi. Erini rozi qilishlik jannatga kirishlik uchun kalitlardan biri hisoblanadi. Shuning uchun Alloh taolo erkakni ayol bilan o'zaro munosabatlarida kelishmovchilik bo'lsa, ayolga nasihat qilib, tanbih berib, hatto urushga ruxsat beradi. Lekin ayol erkakka nisbatan shunaqa ish bo'lib qoladigan bo'lsa, as-sulhu xoyir dedi, kelishsin deydi. Janjal qilmasin, to'polon qilmasin, yuz o'g'ib olmasin, ketib qolmasin, gap talashmasin, har xil turli gaplarni qo'zg'amasin, sulh qilsin deydi. Mana shu oyat o'sha oyatlardan biri hisoblanadi. Yana Savdo binti Zam'a radhiyallohu anhoning fazilatlaridan biri hijob oyati shu zotga nisbatan, shu zotning voqealarida nozil bo'lgan. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning bu ishda g'ayratlari, rashklarini hammamiz ko'pchiligimiz bilamiz. U kishi aytib yurardilar, shu avval erkak ayol, avvalgi ayollarda cho'ri ayollar bor, qullarning ayollari cho'rilar va xur ayollar bor. Cho'ri ayollar bilan xur ayollarning kiyinishda farqi yo'q edi.
farqi yo'q edi. Shunda Oysha Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu har doim aytib yurardilar: "Ey Allohning rasuli, shu bir hijob haqida oyat nozil bo'lsa edi, sizning ayollaringiz ma'noda gapirib yurardilar." Bir kuni kechqurun qarasalar bir ayolni ko'rib qolishgan, qarasa bekinib olganlar. Gavdalari katta bo'lganligidan Hazrat Umar aytgan ekanlarki: "Ey Savda, biz seni tanidik, sen Savda binti Zam'asan" degan ekanlar. Hazrat Umarning bu gaplari qaniydi hijob haqida oyat nozil bo'lsa, shu ummuhotul mu'minillar, muslimalar, hur ayollar ajrab tursa, ularning hurmati e'tibori bo'lsa degan ma'noda shu gapni gapirganlaridan keyin Alloh subhanahu va taolo Ahzob surasidagi mashhur o'sha 59-chi oyatni nozil qilgan. Bu oyat hijob oyati hisoblanadi. Satrlanish oyati hisoblanadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhan nabiy, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Ey nabiy, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning nabiylik rutbalari bilan xitob qilinyapti. Ey payg'ambar, ey nabiy, qul, ayting, li azvojika, ayollaringizga, juftlaringizga ayting, va banatika, va qizlaringizga ayting, va nisa'il mu'minin, mu'minlarning ayollariga ayting, yudnina alayhinna min jalabibihinna, jilboblarini oldilariga to'ssinlar. ذلك ادنى ان يعرفنا mana shu ularni tanilishligi uchun eng loyiq belgi bo'ladi. Fala yu'zayn, va ozor topmasliklari uchun eng ma'qul yo'l hisoblanadi. Tanilishlariga qanday bilinadi degani cho'ri bilan cho'rilar bilan xurlarni farqlantiradi. Bu hijob oyati nozil bo'lganda xurlar uchun nozil bo'lgan. Xur degani erkin ayollar uchun nozil bo'lgan. Birovga sotiladigan qul, qullik uchun yashayotgan, ya'ni qul bo'lib qolgan ayollarga shart emas. Ular ro'mol o'rash shart emas. Ular lozim kiyish shart emas. Shu ko'kragi bilan tizzasining ostini bekitsa bo'ldi. Cho'rilarga shu. Cho'rilarga ruxsat shu. Lekin xurmanman degan muslima ayollar uchun, mu'minalarning ayoliman deydigan, o'zini xur hisoblaydigan ayollarning kiyimi yudnina alayhinna min jalabibihinna, jilboblarini oldilariga to'sib oladilar, boshlarini ro'molda, hijobda o'raydilar. Qarang, qanaqa teskari bo'lib ketdi mezonlar. Bu oyat o'sha uchun tushgan. Wala fala yu'zayn, ozor topmaslari uchun ham shu kiyim loyiq kiyim degani, ba'zi odamlar shirqimlik qilib cho'ri ayollarni u yoq bu yog'ini ushlab orqasidan yugurib gap otib shunaqa qilib yurishar ekan. Endi cho'rilik, qullik bor davrlardagi gap bu. Ularga gap otib, ularga orqasidan borib har xil gapni gapirishganda ba'zan xur xotinlar bo'lib chiqib qolar ekan o'sha gap otganda. Xurni eri bor, xurni eri kelib, keyin janjal to'polon qilib har xil gap so'z bo'lar ekan. Ana shu ozorlarni topmaslari uchun hijob farz bo'ldi. Ro'mol o'rashlik farz bo'ldi. Ozor topmasligi uchun deyapti Alloh taolo. Ro'mol ozor topmasligi uchun, ayollarimizning hurmatlarini berkitish uchun, ya'ni hurmatlarini saqlash uchun ro'mol farz bo'lgan. Ro'molni yechgan sari ayol o'zining hurmatini yechayotgan bo'ladi. Ro'molni yechgan sari o'zini qanchalik ochgan sari o'zining hurmatini toptayotgan bo'ladi. O'zi shaxsan o'zi toptayotgan bo'ladi. Ko'chadagi eng shilqim odam ham ro'mollik o'rangan ayoliga gap otmaydi. Shilqim gap otmaydi. Nimaga? Chunki o'sha ro'mol fala yu'zayn deydi. Alloh taoloning oyati bu. Bu hijob ayollarni bekitib turgan mato, o'zi oddiy mato bo'lsa-da ayollarning hurmatini, izzatini himoya qiladigan mato deyapti Alloh taolo fala yu'zayn oyatida. Innalloh va kanallohu g'afurur rahima. Alloh taolo o'ta mehribon, mag'firatli zotdir. Mag'firatli o'sha o'ranib yurganlarni mag'firat qiladi.
Rahima ularga o'ta mehribonchilik qiladigan zotdir. Bu oyat demak Savda binti Zam'a radhiyallohu anhoning sabablaridan nozil bo'lgan ekan. Savda binti Zam'a radhiyallohu anho Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan birga Haybar g'azotida ishtirok etganlar. Va Nabiy sallallohu alayhi vasallam Haybar g'azotida ishtirok etganlarga bo'lib bergan g'animatlar ichida Savdo binti Zam'aga ham bir qancha g'animatlar bergan ekanlar. 80 vasaq, 80 vasaq xurmo bergan ekanlar. Bir vasaq bir chelak ma'nosida taxminan. Vasaq bir idishni nomi, shu bir vasaq bir chelak ma'nosida. 80 chelak, mana taxminan zihinga yaqin kelishini aytayin. 80 chelak xurmo bergan ekanlar. 20 chelak arpa bergan ekanlar. O'sha Haybarda ishtirok etganligi uchun. Yana Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan birga Hajjatul Vadoda ham ishtirok etganlar. Hajjatul Vadoda u zot sallallohu alayhi vasallamning yonlarida bo'lganlar, haj o'shanda haj qilganlar. Keyinchalik Nabiy sallallohu alayhi vasallam vafot topganlaridan keyin uylarini lozim tutib uydan chiqmagan ekanlar va o'sha joyda uylarida vafot topganlar radhiyallohu anha. Oysha onamiz aytadilar, u kishining maqtab, ya'ni savdo haqlarida maqtov gaplaridan bittasi: "Man minan nasi ahadun ahabbu ilayya min an akuna fi mislahihi min Savda binti Zam'a illa anna biha hiddatun tan" degan ekanlar. Bu o'sha maqtovlari Savdo binti Zam'ani Oysha onamiz maqtov maqtab eng mahbub kishilardan deganlarini yuqorida aytdik sababini. Bundan tashqari ham o'zlari taqvoda juda ajoyib taqvodor zot bo'lganlar, qo'llari uzun, sadoqatli inson bo'lganlar, uy ishlariga juda ya'ni tartibli, o'ta yaxshi ayol bo'lganlar. O'sha ma'noda Oysha onamiz bu zotni maqtayaptilar. Ibn Sirindan rivoyat bor, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu u kishiga bir qancha dirhamlarni jo'natib yuborganlarida o'sha dirhamlarni sadaqat qilib yuborganlarini rivoyati bor ekan. Savdo binti Zam'adan 5 rivoyat qilingan ekan. U kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan o'sha 5 hadisni rivoyat qilib keyingilarga yetkazganlar. U zotdan Abdulloh ibn Abbos, Yahyo ibn Abdulloh ibn Abdurrahman ibn Asad ibn Zurora al-Ansori, Urvat ibn Zubayr kabi mashhur zotlar hadis rivoyat qilishgan ekan. Vafotlari Madina Munavvarada bo'lgan Shavvol oyida bo'lgan ekan. 54-chi hijriy sanada vafot topganlar. Bu ikki xil rivoyat bor. Bittasi Muoviyaning xilofati davrida vafot topdi degan gap bor ekan. Lekin Zahabiy rahimahulloh Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning xilofatining oxirida vafot topganlariga moyil bo'lgan ekanlar. Alloh u kishidan o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Nikohlarida 400 dirham mahr olgan ekanlar. 200 dirhamni bilamiz. 200 dirhamimiz bir nisob, 400 dirham ikkita nisobdi, demak, mahr olgan ekanlar. Qizlarimizga ham ozgina dalda berib qo'yaylik. Turmushga chiqishdan oldin mahringizni chiroyliroq belgilang. Mahr qizlarning haqqi. Mahrni ozgina ikkita uzuk bilan aldab ketishyapti hozir. Unaqa qilmanglar. Yo'q deganda bitta ikkita nisob olinglar. Bitta ikkita nisob ham kam o'zi. Yaxshi-yaxshi mahr olinsa, erkak keyin u ayolni qo'yib yuborishlikda sal o'ylaydi. Olishda ham mas'uliyat sezadi. Ayollar o'zlarining haq-huquqlarida
hadlarida iloji boricha chiroyli muomalani talab qilishsa, shunaqa o'zi oddiy pul masalasi bilan bir narsa bo'larmidi deydi ko'pchilik. To'g'ri, pul masalasi bilan bir narsa bo'lmaydi, lekin o'sha haqni albatta talab qilishlik kerak. Kelajakda ayollarimizning haqlariga tajovuz bo'lmasligi uchun. Oson bo'lib qolyapti-da. $200, $300 mahr berdim deydi. $400-$500 mahr deydi. Shu bilan bir oy yashagandan keyin xotinni ham, erini ham ayblari chiqadi, ko'rinadi bir-biriga. Uzoqdan chiroyli ko'rinib turaveradi. Qorni och odamga har qanday ovqat shirin tatiganga o'xshagan. Qorin to'ygandan keyin, bir oy yashagandan keyin yoqmay qoladi bu, tashlaydi, ketib boradi. Nimaga $400-$500 yana boshqasiga mahr beradi, uni olaveradi. Noto'g'rida shu. Mahrni chiroyli belgilash kerak. Yaxshigina belgilab, bir qismini bera olmasa ham bir qismini olib, qolganini yozuv chizuv qilib olib qo'yish kerak. Ana undan keyin hurmatini joyiga qo'yadi. Chunki qo'yib yuboraman desa mahrdan ayriladi. Mahr pulni bergan. Qarz bo'lib qolgan. O'shani belgilab qo'yish kerak. Xo'p, aytish kerak bo'lgan ko'p narsani aytib bo'pmiz. Alloh u zotdan o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Savdo radhiyallohu anho Madina Munavvarada vafot topgan ekanlar. U zotni Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan keyin uylarini lozim tutganlarini aytdik. Hajga borish imkoniyati tug'ilganda ham bormagan ekanlar. Rasululloh bilan oxirgi hajjatul vadoda birga bo'lganlar. Shu bilan u zotning umrlari nihoyalangan. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning Xadicha binti Huvaylid radhiyallohu anhodan keyingi eng birinchi ayollari hisoblanadi va eng qo'li ochiq sahiy ayol hisoblanadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning barcha ayollari ummahotul mu'minin sharaf ma'nosida ulkan sharafli zotlar. Bu zotning qo'li ochiqliklari, sadaqatga ko'p moyilliklari bilan tarix taniydi. Alloh subhanahu va taolo u zotni o'zi qiyomatda bizlarni u zotlarning suhbatlariga dohil qilsin. O'sha zotlardek yaxshi ibratli islom hayotini yashab o'tishimizni Alloh taolo o'zi tavfiq bersin. Suhbatimiz qisqaroq bo'ldi. O'zi maqsadam shu edi, shomga yaqinlashib qoldi bizda. Nechi bo'ldi soatimiz? 15 minutcha bor ekan shomga. Savol javoblarimiz bo'lsa, to'xtalib o'tamiz. Qayerda istedi bir kishi birodarimiz? Qishlog'imga kelganman, Karkidondaman. Karkidonda yuribmiz hozir. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Abdulloh Hanifi, iPhone qulluq bo'lsin debdilar. Bir yil oldingi iPhone-ku bu. Rahmat, mayli qulluq bo'lsin. Ha, bir kishi meni shaxsiy qutichamga savol bergan edi, shunga biroz to'xtalib o'tay. Bu boshqa ko'p joylarda bor bunga o'xshagan muammo. Bir ayol kishi yozibdi, menga xat jo'natgan kishining Telegram kanali bor ekanmi, xullas admin ekan shu kishiga xat yozishgan. Bir ayol bor ekanlar, turmush o'rtoqlari Rossiyada ishlar ekan. Rossiyada ishlaydi. Bir yilda bir kelib ketar ekan. Bir yilda bir kelib qancha turadi bilmayman, yana ketib qolar ekan. Bir yil yo'q bo'lib ketar ekan. Endi deyapti u ayol, endi 2 yilda bir keladigan odat chiqardilar. Endi borgan sari kasallik orttiryapman. Doktorlarga uchrasa deydilar,
doktorlar aytarken ki, sizge er lazım. Erkek kişi buluş gerek sizin hayatınızda. Deb bazı bir tavfik, halal haram farkıge bormayedigen doktorlardan bar, zinaga taklif kılarken. Yani o, bu menge saval beriyetken adam demez, başka caddelen bir iştikallerim bar. Şu zina kılıp bu seyem, berber bitti erkesizge kereyi. Şuna kakılıp yürüşünüz kereyi, sizde şuna kenge narsa bilen tahammülleb duruş kereyi derken. Bu ayol soru yaptı, bu zina kısam, menge halatımda caiz buladı mı? Çünkü rak keserliği bu, herkıl kiste misli degen keserlikler çıkıyordu. Dipti, na'udu billah, insan haramge yürümezlik gerek. Bu, doğru ayolunun acizliği, bu halatki çüşüp kalışlığı 100% irk ayıbdar. Şimdi ayol hali zinage yürüp buna gitmegendir, inşallah yürümezsin. Lekin, erkekler kuzlarını açış gerek. Bir ayolunu özünüzün nikahınızı alıyorsunuz mu? O ayolunu tör aydan artık taşap koyup bomeydi. Zulüm buladı ayolge. Seferge ketilseyen tör aydan uzakı ketip bomeydi. Talak çüşüp kalmaydı topa doğru. Talak çüşüp kaldı umdamda değil miydi bu mevzu? Ayolge zulüm manasıdır. Ayolge zulüm kılıp koyadigen bu ise tör aydan aşıp etse zulüm kıgen buladı. Şunu için uşa rastlayıda yürgen erkekke haber yönetiş gerek. Yo yaşa, yo talağını ver. Başka yerge teksin bu. Bu yürü vermeydi yo. Mana şuna kapaytlarda ayollarının hukukları robaroga çıkadı. Ayol hulu kılıçlikke hakkı var. Turaydan aşık onu karamasa, nafakasını kılmasa, ayollik hukuklarını paymal kılsa, ayol hulu kıladı. Yani onu nikahlagan İdara, dini idaranın hadımı, imam kim bulsun, topadı, mahalleden bir aktivini topadı, ota-onalari bilen, tog'alari yoki akalari, ukalari bu işge baş koşadı da, çakırışıp o erge telefon kılışadı, yoki adam koyuşadı. Sen hatuninge karagin, turaydan aşık yürüşe hakkın yok, mümkünmez. Deyiladi, yok, ben ona kılamayım ben dese, onda talağını ver deyiladi. Başka erge teksin deyiladi. Yo talağını vermeyeyim anısa onda bu acıraşmakçı değildi. Hatun kişiye acıraşışlık teklifini kılıçlıkça hakkı var. Şuna kovurdurlardı. Hukuku paymal bolu yaptı. Bu yem insan. Bunu yem özüge yaraşa halatı var. Onu kanaatlantırış gerek. Onu itibarını karaş gerek. Kesel bolu ne bak. Tüzelmez keselge çeneni büro vursun mayanlar. Ne doğru ki? Bu sefer meselesini hem alakada bir organın çıkış gerek olsun. Demek ki sefer kıladı adamlar. Seferler, ibadet seferi var, fasıklık seferi var. Adamlar seferken pul tapamadı, kete uğradı rastlayıya karar alıp. Bu yakka barı çocuğa iyi bir yürgeni katta, zina kılıp yürgeni katta, bir yada hatını taşıp koyup bir ile bir yukalı bir yürgeni katta. Kaçı adam var şuna kadar. Biliş gerek, şeriatın hakları var, insanın hukukları var, ayalını karış gerek, buna kadar taşıp geçiş haram, haram amalı. Şu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Xo'p, shomga ham yaqinlashib qoldik. Savolimiz ham yo'q ekan. Alhamdulillah. Savol bo'lmasa ham yaxshi. Ravshan ibn Muhammad Qodirov degan birodarimiz, ustoz Abdulhamid Poytaxt degan kino haqida qisqacha aytsangiz debdilar. Abdulhamid Poytaxt degan kinodagi obrazlar hammasi tarixiy shaxslar. Emmanuel Carasso, Theodore Herlis degan odamlar, bular hammasi tarixiy shaxslar. Siyanizm tashkilotini qurgan odamlar. Keyin bu yana bittasi yuribdi. Shlyapalik oti nima edi uni? Kinoni ko'rmaganimga ancha bo'ldi. U Lenin bilan hamfikr bo'lgan odam. Yahudiylarni siyanizm tashkilotining kattalaridan bu ham. Mason tashkilotining bobolaridan hisoblanadi. Bu oxir xor bo'lib Germaniyada o'lgan odam o'lgan. U ham tarixiy shaxs. Abdulhamidning o'zi tarixiy shaxs.
uni yonida turgan pashalar hammasi tarixiy shaxslar. Faqat ssenariy biroz badiylashtirilgan bo'lishi mumkin. Ba'zi intrigalar badiylashtirilgan kinoga moslangan bo'lishi mumkin, lekin kino tarixiy faktlar ustidagi, tarixiy shaxslarning obrazidagi kino. Bu kinodan ko'p narsa olsa bo'ladi. Ko'rishni tavsiya qilinadi. Sodiqjon Tursunov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Bizning mazhabda ayoli bilan jamoat bo'lib o'qilgan namoz afzalmi yoki alohida alohidami debdilar. Uyda bo'lsa jamoat bo'lib o'qigani afzal. Chunki jamoatda barakot, faiz ko'p. Hop. Qahharov mı? Qahharov Muhammed Ali degan birodarimiz. Hop. Nima deyaptilar? Assalomu alaykum domla. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Musofirda asr namozini qasr qilib o'qishimiz kerak edi, lekin masjidda jamoatga kirdik. Niyatimiz qanday bo'lish kerak edi? Imomga iqtido qilganda deyaptilar. Imomga iqtido qilganda asr namozini o'qishni niyat qildim deb imomga iqtido qilaverasiz. Hozir svet yo'q. Alohida niyat yo'q. Qasrga ham alohida niyat yo'q o'zi. Qasrni ham asr namozini o'qiyman deyladi, ikki rakat qasr qilib o'qilaveradi. Niyatda o'zgarmaydi. Asr namozini o'qishni niyat qildim deyladi. Shu kifoya. Rakatlarni aytish shart emas farz namozlarida. Chunki rakatlar ma'lum o'zi. Abdug'ona aka degan birodarimiz, ustoz, maslikda qilingan 3 taloqning hukmi qanday? Masalan, shu idora bilan agar 20 daqiqa ichida yonimga kelmasang, shu ibora bilan telefon orqali 3 taloqsan desa, bir vaqtning o'zida 3 taloq tushadimi yoki 1 taloq tushadimi debdilar. 3 taloq tushadi agar o'sha aytilgan taliq bo'lmasa. 3 taloq lafzi hazillashib aitsa ham, qo'rqitib aitsa ham, niyatida taloq qilmaslikni niyat qilib bo'lsa ham, taloq lafzi bilan 3 taloq desa, 3 taloq tushadi. 4 ta mazhabda tushadimi? 4 ta mazhabda tushadi. Keyin bu masalani masala sifatida aytayapman. Bu masalaga oriz bo'lgan odamlar masalaning yechimini er-xotin birgalikda ahli ilmning oldiga borib so'rash kerak. Chunki juda ko'p masalalarda 3 taloq deb aytiladi yoki 3 taloq masalasiga oid gaplar gapiriladi, savol beriladi. Asli masalani o'rganilsa, savol-javoblarda bu masala aslida boshqacha bo'lib chiqadi. Shuning uchun taloq masalalarini omma oldida masala sifatida aytish mumkin, lekin bir kishining telefonda aytgan shaxsning oilasidagi nikohga oid javob bo'lmaydi. 3-chi shaxs, 4-chi shaxs savol beryapti. Beryapti, ayol yo'q, bu guvohlar yo'q, bu nima haqida gapirilgan to'g'risida. O'shaning uchun bu mavzularda o'zicha hukm chiqarilmaydi. Qoybek Zufarov degan birodarimiz savol berdilar, uzilib davomi kelmadi. Ko'p savol, ko'p gap yozmaslik kerak. Shuni men bizga ma'lum bo'lyapti. Ko'p gap yozsak, assalomu alaykum va rahmatulloh, yaxshimisiz, salomatmisiz, Alloh rozi bo'lsinlarning hammasi kerak emas. Savolni o'zini aniq berish kerak. Shunda oson ko'rinar ekan, ko'p bo'lsa ko'rinmay qolar ekan. Hozir yarmi ko'rinmadi, savolingizni tushunmadim ya'ni. Muhammad Ali degan birodarimiz, siz haqingizda juda ko'p yomon gaplar bo'lyapti. Shularni ursa bo'ladimi?
ustoz tuhmat uchun qaytib gapirmaydigan qilib debdilar. Yo'q, ularni xudo o'zi urib qo'ygan. Alloh urib qo'yganlarni urib shart emas. Ular hayotida mana shunaqangi ishlar bilan shug'ullangan, shunaqa ishlar bilan zavq oladigan odamlar. O'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qilgan ishlariga ta'na qilgan haromi odam bor edi. Ba'da zalika zanim degan oyat bor. O'sha oyatda Alloh taolo ularni haromi degan, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga tuhmat qilgan u zotga nisbatan o'ta o'sha axloqsiz muomala qilgan odamni shunaqa degan. Bu oyat umum ma'nosida kelajakda qoldi. Shu oyatning dohilidagi odamlar, xudo urgan odamlar. Siz urib o'tirmang, ularga ursangiz qo'lingizni kir qilasiz. Ular men masalan Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning maqomidagi odamman demayman. Ular faqat menga emas bu gapni qilayotgani. Ular imomlarimizga, ahli ilmlarimizga bunaqangi ishlarni qilishyapti. Menga qilganlari u haligi nima deydi? O'rganib qolgan odam nima qilib bo'lsa ham qiladi. O'g'ri odam shunaqa bo'ladi. Masalan, o'g'ri o'g'irlikka o'rganib qolsa, u o'g'irlik qilmasa tura olmay qolar ekan. Kechasi chiqib, qo'shnining toshini o'g'irlab chiqar ekan, oddiy tosh. Nega bunaqa qildingiz? Sen o'g'irlab qilmasam tura olmayman der ekan. Bular ham shunaqa tuhmatchi odamlar. Men unaqa bir maqomdagi odam emasman. Endi hozir shunga harakat qilishyapti. Boshqalarni chaynab-chaynab, menga kerak, men endi ularni doimiy mavzusiman. Xohlagan paytda mendan mavzu topisha oladi. Ularni urmang. Ularning yana mavzulari shu. Mana hozir bizni eshitib turibdilar. Ularning troll profillari bor. Kirib olishib, eshitishib, chaynab o'tirishadi. Mana Mubashshir domla indamaydi-yu, mana falonchi indamaydi-yu, bu ham indamasin deyishadi. Maqsad ular o'rtaga chiqib olib turib xohlagan jirdlarini ochishlari kerak-da, hech kim ularga indamaslik kerak. Xohlagan odamni xohlagan tuhmat bilan loylash kerak ular. Hech kim indamaslik kerak. Men indaganligim uchun mendan alamini ola olmasdan bular kechasi bilan uxlamasdan qo'lidan kelgan ishni qilib yotibdi. Ko'chada birorta fohisha meni so'kish kerak bo'lsa, o'shanga pul ham beradi bular. Pul beryapti. Aniq dalili bor, pul berishyapti menga nisbatan haqorat qilish kerak bo'lgan, menga nisbatan har xil tuhmatlarni uyushtirib berishi mumkin bo'lgan odamga pul berishyapti. Mana senga pul deyapti. Shunaqa pastkash odamlar. Yana uni ham anaqa qilishyaptiki, u buzuq bularga men tashab qo'ygan edi, undoq qilgan edi tuhmatlarini, ya'ni menga nisbatan tuhmatlarini aytgani uchun pul berishyapti. Asli hayotda undoq emas. Hayotda undoq emas. Hayotda unga nisbatan bular hech kimga pul beradigan odamlar emas. O'zini akasini qamalgani, o'zining akasini otuvga hukm qilinganini siyosiy ochko uchun ishlatadigan pastkash odamlar bular. Bir kuni bittasi bor o'shani Yevropada yuradigan shaytonni urg'ochisidan sal beriroqda sal. Shaytonni urg'ochisi deyiladi unaqalarni. Xubsi val xabais deydi-yu, erkak urg'ochisi shaytonlarning yomonligidan panoh so'raymanda hojat qilayotganingizda. Shunaqa odamlar bular ham. Ro'molni o'rab olib, ro'moldan ochko olishlik uchun foydalanyapti. Haligi dinni niqob qilib oldi degan gaplar bor-u, mana shular dinni niqob qilib olgan odamlar. O'shaning uchun ularni urish shart emas, xudo urib qo'ygani yetadi. Kimga xizmat qilayotganligi ma'lum. Bir musulmonga foydasi yo'q odamlar. Akasi o'lib ketsa xursand bo'ladi shular. Ochko ma'nosida. Siyosiy ma'noda hammaning nazariga tushadi-da, siz akangiz o'tib ketdi-ya deydi-da, shunaqa razil iflos odamlar. Falonchiga pul berdim, sen tashab qo'ygan. Boshqaga pul bermaganmisan? Boshqaga ham pul ber, qancha tashab qo'yganlar bor. Men tashab qo'ymaganligim aniq, uni hamma biladi men atrofimdagilar. Qo'limda hamma dalillarim bor, qancha qanchalab narsa saqlaganim, qanchalab narsa qilganlarim hamma ma'lum u. Men tashab qo'ydi desa, pul beraverar ekanmi? Shunaqa pastkash odamlar, e'tibor bermanglar.
muhimi shu, e'tibor bermanglar safni belgilashlikda kerak bo'ladi bu holatlar. Fatima Madatova degan singlimiz, ayol kishi uyda yakka o'zi namoz o'qisa, azon aytmay namoz o'qishi joizmi debdilar? Joiz emas, lozim. Ayol kishi azon aytmaydi, ayol kishi takbir aytmaydi. Shunda namozni o'zini niyat qilib o'qiyveradi. Azon takbir erkaklar uchun. Birodarlar, bizda bir 2 minutcha qoldi shomga. Xo'p. Oxirgi savolni o'qiymiz. Ilyosxon Salimov degan birodarimiz, musulmonga oxirat, g'ayri dinga dunyo berilgan degan gap bor. Shu sabab ba'zi musulmonlar bolalarini dunyo ilmlariga o'qitishga rag'batlari yo'q. Shu to'g'rimi debdilar? Yuqoridagi gap borligi bor, lekin buni sabab qilib uning ma'nosiga ko'ra bolalarga dunyo ilmlarini o'qitmaslik noto'g'ri. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hujrai saodatda buyra to'qilgan xurmoning shoxlaridan to'qilgan buyrada uxlab yotganlarida Hazrat Umar kirib kelganlar. Kelsalar Rasululloh uyqulardan turganlar, yelkalari biroz uyushib, o'sha xurmoning buyradan yasalgan buyraning shoxlari botib iz tushib qolgan ekan. Shunda Hazrat Umar yig'laganlar. Ey Allohning rasuli, butun olamlarga rahmat payg'ambar bo'lsangiz, siz yotgan yerni qarang. Bu Kisro, Rum imperatorlari, Fors podshohlari ipakdan bo'lgan kiyimlarda, ipakdan bo'lgan bolishlarda yotishibdi. Deb yig'laganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ey Umar, ularga bu dunyo, bizga oxirat bo'lishiga rozi emasmisan deganlar. Shunda roziman, roziman deganlar, bu rivoyat bor. Bu endi Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning dunyo matolarini, dunyo ilmlarini o'rganmasliklariga sabab bo'lmagan. Hazrat Umar o'sha davrlarida nima qurol sohasida bo'lsa, nima dehqonchilik sohasida bo'lsa, hammasini yaxshi bilganlar. U kishining och yurishlari, u kishining kiyimlarini biroz eski yurishlari boshqa musulmonlarning qorni to'qligiga sabab bo'lgan. Boshqalar och bo'lsa, men to'q yurishim to'g'ri emas deganlar. Qorinlari qurullasa, ey qornim, xohla qurulla, xohla qurullama, musulmonlar qorni och ekan, seni hech qachon to'ydirmayman deganlar, derkanlar qorinlariga qarab. Muhammad G'azoliy rahimahulloh aytadilar, ham asr zamonamizning allomalaridan, bugun agar Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu tirik bo'lganda edi, atom elektr stansiyalari yoki atom sohasida eng yuqorida o'tirgan bo'lardi. Hazrat Ali tirik bo'lganda edi, kompyuter sohasining egasi shu kishi bo'lardi. Yana falon sohada falon sahoba bo'lganda falon sohaning eng donishmandi bo'lardi. Sahobalar ilmga shunaqa chanqoq bo'lishgan. Zayd radhiyallohu anhu aytadilar, Suryoniy tilini 18 kunda o'rgandim deganlar. Suryoniy tilini 18 kunda o'rgandim. Ulardan xat kelsa Rasulullohga o'qib berardim. Rasululloh ularga xat yozsalar, o'sha tilda yozib berardim deganlar. Sahobalar dunyo ilmlarini tark qilib qo'yib, oxirat bizga deb yotishmagan. Noto'g'ri bu tushuncha. Biz dunyoga charmashib, dunyoga yopishib olmasligimiz uchun kerak bu gap. Dunyoni faqat yig'ib o'zimiz uchun olib qolishlik uchun to'siq bo'lish kerak bu gap. Albatta oxirat musulmonlar uchun bunga gap yo'q, lekin dunyoda ham orqada bo'lmasligimiz kerak. Hamma sohada musulmonlar oldinda bo'lish kerak. Hamma sohada. Alloh subhanahu va taolo bu biroz qisqaroq suhbatimiz bo'ldi. Alloh taolo bu suhbatda yaxshi, to'g'ri fikrlar, gaplar bo'lgan bo'lsa, barchasi Xudoy taolaning tavfiqidan. Xato, nuqson, kamchiliklarimiz o'zimizni, nafsimiz, shaytondan.
Alloh subhanahu va taolo bizlarni xatolarimizni afu qilsin, to'g'ri gaplarimizga ajr mukofotlar bersin. Bizni hurmat qilib bu suhbatga vaqt ajratib, pul ajratib bizni tomosha qilib turgan, bu suhbatimizdan manfaat olib o'zining hayotda tatbiq qiladigan musulmon birodarlarimizdan Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin. Ayollarimizni bu Savdo binti Zam'a radhiyallohu anha kabi taqvodor, eriga itoatli, ibodatli zotlardan bo'lishlarini nasib qilsin. Alloh subhanahu va taolo farzand zurriyatlarimizni ham dunyo oxiratda bizlarga izzat toji kiydiradigan farzandlar bo'lishini nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.